2,5 sotuvdan iborat fayzli xonadonimizni obzorini qilib beraman. Qaranglar, aytayotgan xonadonimiz shu bo'ladi. Uglovoyga tushgan. Ko'chalarni qaranglar, ko'chalari ham kichkina emas, katta, akkuratniy. Mahallada qo'ni-qo'shnilar axir juda tinch mahalla ekan. Hozir xonadonimizni ichiga kiramiz. Qaranglar, kirganimizda bitta mashina bemalol sig'adi. Mana bu akkuratniy zeleniy zona qilib qo'yishgan. Mevali daraxtlar, atirgullar ekilgan ekan. Yozda vaqti chiroyli bo'lib turadi. Mana bu yoqdan boshlaymiz, qaranglar. Kirganimizda birinchi xona mehmonxona. Mehmonxonani ham qaranglar, akkuratniy qilib qo'yishibdi. Mana ham ikkinchi xonasi detskiy xona. Ko'rishinglar mumkin, remontlari yaxshi, yomon holatda emas. Mana ham bitta dushovoy sanuzel, yana ham uchinchi xonasi. Ko'rishinglar mumkin. Ana endi bu yoq tarafga o'tamiz. Mana bu yerda ko'rishinglar mumkin. O'ng qo'limizda yana bitta spalna. Qaranglar, akkuratniy bo'lib turibdi. Yana dushovoy sanuzel, yana ham oxirgi 5-xonasi. Xo'p. Mana bu yoqda podvali bor. Podvalda bitta kotelnisi bor. Katta bitta mana shu zdaniyadagi podval. Oshxona hosiliga ko'rsataman. Mana oshxonani ham qaranglar, вообще akkuratniy, cho'tki bo'lib turibdi. Chistichniy mebel texnikalari qolar ekan. Ushbu xonadonimiz Toshkent tumani Ko'ksaroyda joylashgan. Toshmi postdan 2 kilometr kiriladi. Bog'cha, maktab, magazinlar, masjid 300-400 metr atrofida. Shu xonadonimizni $130,000 baholamiz. Ozgina sunnatiga o'tiladigan joyi bor. Kimga shu xonadon ma'qul kelsa, pastda barcha ma'lumotlarni qoldiraman.